Assalomu alaykum, akalar. Matiz mashinasini qabul qilib oldik. Bu mashinamizga trendda bo'layotgan Largo Jayrot ballonlarimizdan qo'yib berdik. Любой faslda ketaveradi. Qirrali, to'rtta to'rt burchak, квадратный ballon. Barcha fasllarga ketaveradi ballonimiz. 1,5 million so'm bilan ishlarini hal qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli ballonlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Ishlaringni arzon qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Рабочий desalaring, рабочий diska ballonlarimiz ham bor, barcha turdagi. Kelaverasizlar. 12 deysizlarmi, 13 deysizlarmi, 14 deysizlarmi? Matizlarimizga ham bor рабочий larimiz. Bemalol kelaverasizlar. Ishlaringni sifatli qilib, arzon narxlarda bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishguncha kanalimizga layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.